Assalomu alaykum botanik uz obunachilari. Bugun biz sizlarga Ginkgo biloba o'simligi haqida ma'lumot berib boramiz. Ginkgo biloba o'simligimiz bak to'kuvchi bo'lishiga qaramasdan o'sha qarag'ay yoki bo'lmasa archa, ya'ni igna bargli o'simliklarning yaqin qarindoshi hisoblanadi va bu aynan mana shu turga mansub bo'lgan yagona dala hisoblanadi. Demak, bu turdagi aynan o'simliklar o'sha Perm yoki bo'lmasa Yura davrlaridan o'sha 200-300 million yil yer yuzida hatto o'sha dinozavrlar bor paytdan mavjud hisoblanadi va hattoki dinozavrlar aynan mana shu daraxt barglaridan oziqlanishgan bo'lishligi mumkin. Yerunda hozirga kelib, aynan ko'pchilik botanik bog'larida aynan mana shu turdagi o'simlikni aholi saqlab qolishga harakat qilmoqda, chunki aynan mana shu turdagi o'simlik yer yuzida umuman qolmagan. Bu turdagi o'simliklar Xitoyning sharqida yovvoyi ko'rinishda uchraydi. Demak, Ginkgo biloba 40 metr balandlikkacha ko'tarila oladi. Uning ildiz tizimi juda ham yaxshi rivojlangan. Aynan bu Ginkgo biloba daraxtining o'ziga xos xususiyatlaridan hisoblanadi. Uning barglari aynan mana shu barglar ko'rib turganingizdek o'sha Xitoy yelpig'ichlariga juda ham o'xshashib ketadi, ya'ni veyrobrazni deyiladi. Demak, bu barglar o'sha bahor faslida aynan endi chiqqanda juda ham och yashil tusga ega hisoblanadi. Yoz fasllarida esa ularning rangi biroz kulrang tusga kiradi. Va eng asosiy Ginkgo bilobaning barchani o'ziga tortgan jihatlari bu albatta kuz faslida uning mana shu barglarining bir xilda, demak, sapsariq tusga burkanishida va ular aynan bak to'kkanida o'sha sapsariq demak daraxtning tagida juda ham chiroyli bir gilam hosil qiladi. Bundan tashqari bu Ginkgo biloba barglari tibbiyotda juda ham keng qo'llaniladi. Uning o'ziga xos ajoyib xususiyatlari mavjud. Demak, bizning botanik o'z bog'imizda Ginkgo biloba o'simligining shar ko'rinishda, shtamp ko'rinishda yoki bo'lmasa o'sha daraxt piramida ko'rinishda juda ham ko'plab navlari va aynan shakllari mavjud. Bemalol kelib xarid qilishingiz mumkin. Biz sizni botanik o'z bog'imizda kutib qolamiz.